Ayni kunlarda ko'pchilikni aynan ota-onalar, o'quvchilarni o'ylantirayotgan ko'plab savollarga javob kutilayotgan masala xalq ta'limi tizimi faoliyati bilan bog'liq. Xalq ta'limi vazirligi tomonidan o'tkazilgan brifingda navbatdagi o'quv yiliga taalluqli yangiliklar, o'zgarishlar haqida ma'lumot berildi. Muxbirimiz mazkur brifingdan so'ng vazirlik matbuot kotibiga bir necha savollar bilan yuzlandi. Dastlabki savol albatta darslarning boshlanish vaqti bilan bog'liq bo'ldi. 2020-2021 o'quv yilini boshlash to'g'risida hozircha Respublika maxsus komissiyasining qarori e'lon qilinmadi. Hozircha mutasaddi vazirlik va idoralarga o'quv yilini qayta tartibda boshlash bo'yicha takliflar kiritish topshirilgan. Biz aytib o'tgandik, avval ham Xalq ta'lim vazirligi 3 ssenariy ustida ishlamoqda. Bu birinchisi pandemiya sharoiti yaxshilanmasa onlayn maktab davom etishi, ikkinchisi vaziyat barqarorlashib maktablarni odatdagi tartibda ish boshlashi, uchinchi ssenariy gibrid ssenariy. Bu ota-ona o'zi hal qiladi. Farzandini xohlasa uyda onlayn tarzda o'qitadi, xohlasa maktabga yuborib, o'sha maktab tartibida ta'lim olishini ta'minlashi mumkin. Xo'p, o'quv jarayonlari ham boshlandi deylik. O'quvchilar salomatligini asrash borasida qanday choralar ko'rilishi belgilanmoqda. Ularda Sog'liqni saqlash vazirligi, Xalq ta'limi vazirligi, xalqaro tashkilotlar, xorijiy ekspertlar bilan birgalikda umumta'lim o'quv muassasalari uchun sanitariya gigiyena me'yorlar ishlab chiqilmoqda. Mazkur me'yorlar Adliya vazirligi tomonidan huquqiy ekspertizadan o'tkazilgandan so'ng uni barcha umumta'lim muassasalariga tatbiq etilishi qat'iyan belgilanadi va unga amal qilinadi. Masalan, o'sha maktablarga kirishda dezinfeksiyalovchi yo'laklarni o'rnatish, bolalarga o'sha maktab hududida harakatlanishda bir-biriga yaqinlashmaslikni eslatib turuvchi materiallar, masofani saqlab turishga mo'ljallangan nuqtalar, shular jumlasidan shunga o'xshagan me'yorlar ishlab chiqiladi va maktablar boshlangandan keyin albatta unga qat'iy amal qilinishi belgilab beriladi va ta'minlanadi. Ijtimoiy tarmoqda o'qituvchilar noutbuk va planshetlar bilan to'liq ta'minlanadi degan xabar berildi. Bu qanchalik asosli? Vazirlik mas'uli ayni masalaga ham oydinlik kiritdi. Xalq ta'lim vazirligi bugungi kunda alif moliya mas'uliyati cheklangan jamiyati bilan o'qituvchilarni imtiyozli dastur asosida noutbuk va planshetlar bilan ta'minlash bo'yicha kelishuvga erishgan. Ya'ni ushbu jamiyat o'qituvchilarga imtiyozli shartlar asosida muddatli to'lovga kompyuter va planshet texnikalarini xarid qilishni taklif qilmoqda. Istagan o'qituvchi ushbu imkoniyatdan foydalanishi mumkin. Hozir maktablarda o'tgan yildagi darsliklarni yig'ib olish jarayoni kechmoqda. Ayrim maktablar imkoniyatidan kelib chiqib, darhol o'sha bu yangi o'quv yiliga ham kitoblarni o'quvchilarga tarqatishni boshlab yuborishdi va tez kunlarda o'quv yili boshlangunigacha har bir o'quvchi o'ziga tegishli darsliklar bilan ta'minlanadi.